Это Спартак. Спартак, Локомотив, счет 8-1. Победили, зарабатываете 3 очка. Как вам соперник, как вам ваша игра? Avvalambor o'yin uchun rahmat, Otakon. O'yin yaxshi bo'ldi, boshlasam o'yin chiqmadi. Birinchi taymdan keyin ikkinchi taym xudo xohlasa, Allohning qismi yut oldi, nasib xudo xohlasa. Undan keyin ham xudo xohlasa, Dinamo bilan yut oldi, xudo xohlasa bilan yutib. Birinchi davrani o'rni uchun birinchi anaqada. Birinchi o'rinlarda bitirishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Sapernik komandaga ham Otakon rahmat. Rahmat.